Hiç öyle görüyor musunuz? Bir gün sizce bir gubar gözleri bilen külüp durduğun balıkay, ertege milyonlar insanların yastığını kuruşu mümkün. Albatta biz onu bir gün ertege kim buluşunu bile almayız. Çünkü bala ayıpsız, günahsız ve bir gubar. Siz resimde görüp durduğun insan ham, şimdi adamlardan biriydi. Demek siz durduğun İngilizlik, bir günkü kahramanımız Adolf Hitler. O kim idi? Bahorning ilk kunlarining birida, aniqrog'i 1889-yil 20-aprelda Avstriyaning Linz shahrida yashovchi Klaraning uyi nihoyat baxt chirog'i bilan porladi. Oilada farzand tug'ildi. Bu farzand juda intiqib kutilgandi, chunki bungacha sabr-toqatli Klaraning 2 yil ichida 3ta farzandi go'dakligidayoq vafot etgandi. Bu har qanday odam uchun dahshat, ayniqsa 29 bahorni qarshilagan yosh ayol uchun. Shu sababli u bolasiga tasalli sifatida qaradi. Unga yillar davomida to'plangan barcha mehrini berishga harakat qildi. Bola tug'ilgan oila Avstriyadagi odatiy oilalardan emasdi. Ota-onalar o'rtasidagi farq deyarli chorak asrni tashkil etardi. Bolaning otasi bo'lmish Alois Schickelgruber katta mansab yutuqlariga erishgan odam edi. U o'z o'g'liga kerakli ta'lim berishga harakat qilib, o'z izidan yurishga majbur qilardi. O'g'lining xohish-istaklarini esa umuman e'tiborsiz qoldirardi. Hattoki erining gapini ikki qila olmaydigan onasi ham otasining ta'siriga berilib, o'g'lining mansabdor bo'lishini istardi. Albatta, ota-onalarining bunday o'jarlik qilishlariga yetarlicha sabablar bor edi. Chunki ularning ikkalasi ham kambag'al oilalardan chiqishgan. Klara Aloisni uchratgunga qadar xizmatkor bo'lib ishlagan bo'lsa, Alois esa kasbchilik bilan shug'ullangan. Katta mansab va mol-mulkka ega bo'lgan otasining mavqei ham yosh Adolfning hayotida o'z izini qoldirdi. Bolaligidanoq unga pul topish uchun o'zini o'tdan cho'qqa urishga hojat yo'q edi. Bu keyinchalik o'ziga xos mustaqillikni keltirib chiqardi. Bu mustaqillik esa unga o'z yo'lini tanlashga imkon berdi. Bu yo'l uni qayerlarga olib borgan esa barchamizga ma'lum. Avvaliga u maktabda juda yaxshi o'qir edi. O'z tengdoshlarini orasidagi liderlardan biri edi. Bolakay o'z tengdoshlaridan ustunligini his qilib turardi, chunki ishxonasida har bitta xodimini yarimta gap bilan bo'ysundirib qo'yishga qodir bo'lgan otasi bilan bo'ladigan suhbatlar bolaning xarakterini shakllantirib borardi. Otasidan o'rganadigan narsalari ham ko'p edi, chunki Alois Schickelgruber eng pastki qatlamdan chiqqan odam bo'lib, hozirga erishgan holatiga hamma narsada o'z kuchi bilan, o'z mehnati bilan erishgan odam edi. Ammo unga o'g'li bilan tortishuvlar yoqmasdi, chunki ishxonasida har birta gapi gap, so'z bo'lgan odam bilan kichkinagina bolakay tortishsa kimga ham yoqadi deysiz. Adolfning otasi erta nafaqaga chiqdi va o'zining hukmron tanasi bilan uyining yarmini egallab, o'g'lini avvalgi erkinligidan mahrum qila boshladi. Bu esa noroziliklar, cheksiz tortishuvlar va muntazam qamchilanishlarga olib keldi. 10 yoshga kirgan Adolf sigaret chekishni boshladi. Aslida u xumor tutgani sababli emas, shunchaki otasining g'ashiga tegish uchun chekardi. Bu vaqtga kelib uning Linz shahrida joylashgan yangi maktabidagi o'qishlari ham yomonlasha boshladi. Bu yerda u tengdoshlari orasida hukmron emasdi. Oddiy o'zi sevgan fanlardan ham 2-3 baholar. Bu otasini g'azabini yanada qo'zg'atardi. Gitlerning o'qishining yomonlashishiga ikkita faraz ko'rsatiladi. Birinchisini uning o'zi yozgan Mein Kampf asarida keltirib o'tgan. Unda ta'kidlanishicha, u atayin shunday yomon baholar olib, kelajakda oksplanktoni bo'lib ishlamaslik uchun o'qishini sabotaj qildi. Uning isyonkor va ozod ruhi hech qachon chang bosgan o'rtada ishlashni xohlamadi. Nima bo'lganidan qat'iy nazar, u maktabda 2 yilga qoldirilgan va maktabda o'qish kabi jirkanch ishdan voz kechish vaqti kelganligini anglab yetgan. Ammo otasining irodasiga qarshi borish oson emas edi. Shu sababli tishini tishiga qo'yib o'qishini davom ettirgan.
Faqat otasining to'satdan vafot etishigina unga o'qishni tashlash uchun to'liq imkoniyat yaratdi. Ammo endi onasi bunga tish tirnog'i bilan qarshi edi. Adolf onasini juda qattiq sevardi. Shu sababli o'qishni davom ettirdi. Ammo endi faqat o'zining sevimli mavzularga e'tibor qaratishga harakat qildi. 1907-yil 18-yanvarda Gitlerning onasi ko'krak saratoni bilan bog'liq bo'lgan murakkab operatsiyani boshdan kechirdi. Onasining sog'lig'i yaxshilangach, 18 yoshli Gitler sentyabr oyida san'at maktabiga kirish imtihonini topshirish uchun Venaga yo'l oldi. Ammo imtihonlarning ikkinchi bosqichidan o'ta olmadi. Imtihonlardan so'ng Gitler rektor bilan uchrashuv o'tkazishga muvaffaq bo'ldi. Lekin rektor unga shunchaki arxitektura bilan shug'ullanishni maslahat berdi. Gitlerning rasmlari uning ushbu san'atga qobiliyatidan darak berardi. 1907-yil noyabrda Gitler Linzga qaytib keladi va kasalligi og'irlashayotgan onasini parvarish qilishni o'z zimmasiga oladi. 1907-yil 21-dekabrda Klara vafot etadi. 23-dekabrda Adolf uni otasining yoniga ko'madi. Ammo u onasining o'limini oson qabul qila olmadi. Onasining qabri yonida turgan Adolf endi qaysi yo'l bilan ketishni allaqachon rejalashtirib qo'ygan edi. Shunday qilib 1908-yil fevral oyida Gitler Avstriya poytaxti Vena shahriga ketadi. Gitlerning yoshligidagi do'sti August Kubitschek va uning boshqa tanishlari keyinchalik o'z memuarlarida eslab o'tishchi, u uchraganki odam bilan qirpichoq bo'lgan. Hammadan nafratlangan. Shuning uchun ham Gitlerning biografi Joachim Fest Gitlerning ong ostidagi bir necha yillar davomida to'plangan nafrat va nihoyat yahudiylarda o'z obyektini topganligini yozib o'tgan. 1908-yil sentyabr oyida Gitler Vena Badiiy Akademiyasiga kirish uchun ikkinchi urinishini amalga oshiradi. Biroq bu safar birinchi bosqichdayoq muvaffaqiyatsizlikka uchraydi. Bu omadsizlikdan keyin Gitler hech kimga o'zining yangi manzillarini bermasdan yashash joyini bir necha marta o'zgartiradi. U chexlar va yahudiylar bilan bir armiyada xizmat qilishni, Gabsburglar davlati uchun kurashishni istamaydi. Lekin shu bilan birga u nemis reyxi uchun o'limga ham tayyor edi. 1910-yil o'rtalariga qadar Gitler Venada ko'plab kichik formatdagi rasmlar chizadi. Bular asosan Venadagi tarixiy binolarni aks ettiruvchi pochta otkritkalari va eski gravyuralardan nusxalar edi. Shuningdek, u har xil reklama bannerlarini ham chizgan. Tirikchiligi shu rasmlarni sotishdan iborat edi. Ushbu davrga kelib, Gitler intensiv ravishda o'z ustida ishlay boshlaydi. Juda ko'p kitoblar o'qiydi, til o'rganadi va oxir-oqibat u fransuz va ingliz tillarida chiqadigan gazetalarni bemalol o'qiy olardi. Gitler o'sha paytlarda dunyo mamlakatlarining armiyasi, qurollari va tarixini juda yaxshi o'rgangandi. 1913-yil may oyida 24 yoshli Gitler Venadan Myunxenga ko'chib o'tadi va Schleichmeier ko'chasidagi tikuvchi Yozef Popning kvartirasiga joylashadi. 1914-yil 1-avgustda Birinchi jahon urushi boshlanadi. Urushning birinchi oyidayoq u nemis armiyasi Bundeswehrga o'z xohishi bilan yoziladi. Fransiya va Belgiyadagi janglarda qatnashadi. Avval oddiy askar, so'ng Yefreiter darajasiga ko'tariladi. 16-chi Bavariya zaxira polkining shtabida kuryer sifatida jang operatsiyalarida ishtirok etadi. Urush davrida 2 marta jarohatlanadi va Temirxoch ordeni bilan mukofotlanadi. Ammo Germaniya urushda mag'lubiyatga uchraydi. Urushdan qaytgan va tushkunlikda yurgan Gitler Germaniya imperiyasining urushda mag'lubiyatga uchrashini orqadan pichoq urgan xoinlarning qilmishi deb hisoblaydi. 1918-yilning oxirida u Myunxenga qaytib keladi. Bugungi kunda pivo barlarida asosan futbol tomosha qilinsa, o'sha paytlarda Germaniyada bu joy faol siyosiy mavzulardagi suhbatlar uchun ayni muddao edi. Gitler urushdan qaytib, mag'lubiyat sabablarini qidirib yurgan paytda, Myunxenda urushdan qaytgan askarlar va mahalliy intellektuallar tomonidan nemis ishchilar partiyasi tashkil qilingan bo'lib, unga Anton Draxler boshchilik qilardi.
Ular o'z yig'ilishlarini Myunxendagi Burger Broy Kyoller deb nomlangan piva xonada o'tkazishardi. Gitler o'zining yaqin savdoshi kapitan Ernst Röhmning maslahatiga ko'ra ushbu partiya tarkibiga kiradi. Har kuni ushbu piva xonada turli nutqlar qilgan Gitler o'z notiqligi bilan tobora ko'proq tarafdor yig'a boshlaydi. Partiya boshqaruvidan uning yaratuvchilarini tezda siqib chiqarib, u to'la huquqli yetakchi fyurerga aylanadi. Gitlerning tashabbusiga ko'ra 1919-yili partiya yangicha nomlanadi. Nemis Milliy Sotsial Ishchilar Partiyasi yoki shunchaki NSDAP. O'sha paytgacha shakllangan Gitlerning asosiy g'oyalari NSDAPning dasturlaridan joy oladi. Bular: kuchli nemis imperiyasini qurish, Birinchi jahon urushi uchun o'ch olish, nemis millatining toza irqliligini saqlash va albatta yahudiylarga qarshi kurash. Gitler g'oyalarining aksariyati uning avtobiografik kitobi bo'lgan Mein Kampfda yoritilgan. 1920-yillarning boshiga kelib, NSDAP Bavariyadagi eng ko'zga ko'ringan o'ng ekstremistik tashkilotlardan biriga aylanadi. Ularni xalq tilida jigarrang ko'ylakliklar deb atashadi. Yo'q, bo'lmas. Xalq tilida jigarrang ko'ylakliklar deb nomlangan hujum otryadlarining boshida Gitlerning eski tanishi kapitan Ernst Röhm turar edi. 1923-yil yanvarda Germaniyada ijtimoiy inqiroz boshlanadi. Bunga sabab esa Fransiya tomonidan Germaniyaning asosiy sanoat markazlaridan biri bo'lgan Ruhr viloyatini bosib olinishi edi. O'sha paytdagi Reich kansler Wilhelm Kuno boshchiligidagi hukumat nemislarni passiv qarshilik ko'rsatishga chaqiradi. Reich kansler Gustav Stresemann boshchiligidagi yangi hukumat 1923-yil 26-sentyabrda Fransiyaning barcha talablarini qabul qilishga majbur bo'ladi va natijada o'ng kuchlar ham, kommunistlar ham unga qarshi bosh ko'tarishadi. Buni oldindan ko'ra bilgan Stresemann prezident Eber tomonidan 1923-yil 26-sentyabrdan mamlakatda favqulodda holat joriy etilishiga erishadi. 1923-yilning oxiriga kelib, Germaniyadagi tanglik yanada o'tkirlashib boradi. Bavariya ma'muriyatining rahbari Gustav von Kahr tarafdorlari prezident farmoniga bo'ysunmasliklarini e'lon qilishadi. Shunda Gitler von Kahrga murojaat qilib, o'z kuchlarini birlashtirgan holda Berlin sari yurish uyushtirish kerakligini taklif qiladi. Ammo Gitlerni mensimagan von Kahr unga muammoni o'zlari hal qilishlarini aytadi. Gitler ham o'z navbatida vaziyatni o'z qo'liga olish vaqti kelganini tushunib yetadi. May 1923-yil 8-noyabr kuni Gitler Münchenning Burger Broy Kyoller pivoxonasidagi mitingda milliy qo'zg'olon boshlanganini va Berlindagi sotqinlar hukmronligining ag'darilishini e'lon qiladi. Ushbu qo'zg'olonga Birinchi jahon urushi qahramoni va harbiy davrlarda o'ta yuqori hurmatga ega bo'lgan general Erich von Ludendorff ham qo'shiladi. Von Kahr boshchiligidagi Bavariyaning yuqori amaldorlari ham Gitlerga qo'shilishga majbur bo'lishadi. Chunki ular Gitler tarafdorlari tomonidan asirga olingan edilar. Tunda NSDAP otryadlari München shahrining ma'muriy binolarini egallay boshladilar. Ammo oradan ko'p vaqt o'tmay, von Kahr va uning atrofidagilar asirlikdan qochib ketishadi va markaz bilan kompromissga kelishga qaror qilishadi. 9-noyabr kuni Gitler va general Ludendorff o'z tarafdorlarini markaziy maydonga yig'ib, Residenzstrasse ko'chasida joylashgan Mudofaa vazirligi tomon yo'l olishadi. Ularni Reichswehr askarlari kutib oladi va 3000 kishilik olomonga qarata o't ochishadi. O'ldirilgan va jarohatlangan sheriklarini olib, millatchilar ko'chalarni tark etishadi. Germaniya tarixiga bu epizod Piva qo'zg'oloni nomi ostida kiradi. 1924-yil fevral-mart oylarida qo'zg'olon boshchilari ustidan sud jarayoni boshlanadi. Sudlanuvchilar kursisiga faqatgina Gitler va uning bir necha tarafdorlari o'tirishadi xolos. O'sha sud jarayonida Gitler o'zining hayotidagi eng ishonarli, eng effektiv nutqlardan birini qiladi. Gitler o'ziga shu darajada ishonib nutq so'zlardiki, hattoki sud zalida o'tirgan sudyalar ham unga simpatiya bildirishardi. Uni vatanga xiyonat qilishda ayblab, 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilishdi. Bu aslida juda ham yengil jazo edi. Chunki vatanga xiyonat qilish eng og'ir jinoyatlardan biri hisoblanardi. Menimcha, balki uning o'sha gipnotik nutq so'zlash qobiliyati va xarizmasi yengil jazo olishiga sabab bo'lgandir.
U 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilingan bo'lsa-da, qamoqda atigi 9 oy o'tirdi va shu 9 oydan keyin qo'yib yuborildi. O'sha o'tirgan 9 oyini ham bekor o'tirmadi va aynan o'zining Mein Kampf asarining birinchi qismini Landsberg turmasida o'tirgan paytda yozgan edi. Bu paytga kelib o'z yetakchisini yo'qotgan partiya parchalanib ketadi. Gitler deyarli hammasini boshidan boshlaydi. Unga hujum otryadlarini tiklashni boshlab yuborgan Ernst Röhm katta yordam ko'rsatadi. NSDAPning qayta tug'ilishida shimoliy va shimoli-g'arbiy Germaniya o'ng ekstremistik harakatlarining yetakchilari aka-uka Gregor va Otto Strasseller hal qiluvchi rolni o'ynaydilar. Ular o'z tarafdorlarini NSDAP qatorlariga qo'shib, viloyat darajasidagi partiyani umummilliy siyosiy kuchga aylanishiga yordam berishadi. Bu vaqtda Gitler partiya uchun umumgerman darajasida yordam maqtarardi. U generalitetning ishonchini qozonishga va sanoat magnatlari bilan aloqa o'rnatishga muvaffaq bo'ladi. 1930 va 1932 yilgi parlament saylovlarida natsistlar partiyasi o'z deputatlari sonini ancha ko'paytirib olishadi. O'sha davrlar Germaniya tarixidagi eng murakkab davrlardan biri edi. Birinchi jahon urushida mag'lubiyatga uchragan Germaniya Versal shartnomalariga ko'ra g'olib davlatlarga juda katta miqdorda reparatsiyalar to'lardi. Hattoki vaziyat shu darajaga yetib borgandiki, nemis xalqi o'zida chiqadigan ko'mirlarni ham o'g'irlab ishlatardi. Chunki barcha ko'mir konlari fransuzlar tomonidan egallab olingandi. Masalan, biz hozir demokratiya deymiz. Saylovlar va referendumlarga qo'yilgan masalalar ko'pchilikning ovozini olsagina qabul qilinadi. Germaniyada ham o'sha paytda natsistlar partiyasining dasturi xalqqa shu darajada yoqardiki, ular real saylovlarda haqiqatda ko'p ovoz olishgan. Xalq va elita bosimiga dosh bera olmagan prezident Paul von Hindenburg 1933 yil 31 yanvarda Gitlerni Reichskansler etib tayinlaydi. Iblisning hokimiyat tepasiga chiqishi boshlangan edi. Hukmronlik tepasiga kelgan Gitler dastlabki oylardanoq Germaniyaning ommaviy unifikatsiyasini boshlaydi. Reichstag binosining yondirilishini kommunistlarning ishi deb baholashadi va mamlakatda avval kommunistik, so'ng sotsial-demokratik partiyalar taqiqlanadi. Bir qator partiyalar esa o'zlari tarqalib ketishga majbur bo'ladilar. Kasaba uyushmalari bartaraf etiladi. Ularning mulki natsistlar ishchi frontiga topshiriladi. Ommaviy axborot vositalaridan so'z erkinligi yo'qoladi. Yangi hukumatga qarshi chiquvchilar tergov va sudsiz konsentratsion lagerlarga yuboriladi. Boshqacha o'ylovchilarning ommaviy ta'qib boshlanadi va oradan bir necha yil o'tib, uning kulminatsiyasi Endlösung operatsiyasiga aylanadi. Bu operatsiya butun yahudiy xalqini jismonan yo'q qilishga qaratilgan edi. Partiya va undan tashqarida Gitlerning shaxsiy raqiblari ham qatag'onlardan qochib qutula olmaydi. 1934 yil 30-iyunda Führerga sodiq bo'lmaganlikda ayblangan bir necha rahbarlar jismonan yo'q qilinadi. Bu tun tarixda uzun pichoqlar tuni nomi bilan qolgan. Ushbu ommaviy qatlning birinchi qurboni Gitlerning avvalgi safdoshi, uni hokimiyatga ko'tarib olib chiqqan jigarrang ko'ylaklilarning raisi kapitan Ernst Röhm edi. Bundan tashqari NSDAPni kuchaytirgan Gregor Strasser, von Kahr, sobiq Reichskansler general Schleicher va boshqa arboblar jismonan yo'q qilinadi. Gitler Germaniya ustidan mutlaq hokimiyatga ega bo'ladi. O'z rejimining asosini mustahkamlash uchun Gitler bir qator tadbirlarni o'tkazadi. Mamlakatda ishsizlik juda tez qisqaradi va tez orada umuman yo'q bo'ladi. Muhtoj aholiga gumanitar yordam bo'yicha ham keng ko'lamli ishlar amalga oshiriladi. U bir necha bor turli xil tadbirlar o'tkazishga harakat qiladi. Bu tadbirlarning masshtabi shu darajada keng bo'lardiki, u nemis imperiyasining kuch qudratini shunday tadbirlar bilan ko'rsatishni xohlardi. Shunday tadbirlardan biri 1936 yil Myunxendagi yozgi olimpiada o'yinlari bo'lgan edi. Ammo Gitler siyosatining asosini baribir Birinchi jahon urushi uchun, urushdagi mag'lubiyat uchun o'ch olish tashkil qilardi. Juda ko'pchilik, misol uchun Gitlerning yaxshi ishlari haqida yoki uning xalq uchun qilgan yaxshiliklari haqida ko'p gapirishadi. Aslida bu narsalar
unchalik ham asosga ega emas deb hisoblayman. Nimaga desangiz, Gitler hokimiyatga kelishi bilan birinchi o'rinda so'z erkinligini bo'g'gan, boshqa hamma partiyalarni tarqata olgan va bittagina o'zini natsional sotsialistik partiyasi hokimiyat tepasida qolgan. U misol uchun iqtisodiyotni rivojlantirgan bo'lsa ham, aynan o'sha birinchi jahon urushidagi mag'lubiyatga o'ch olish uchungina iqtisodiyotni rivojlantirgan va iqtisodiyotni harbiylashtirgan. Uning maqsadi hokimiyat tepasiga kelishidayoq aniq edi. Maqsadi urushligi. Shu maqsad bilan sanoat qayta rekonstruksiya qilingan. Katta-katta strategik zaxiralar to'plangan. Revansh ilinjida aholi ongini propagandistik ishlovi olib borilardi. Bu masalalarga bir zamonlar Gregor Strasserning shotiri bo'lgan, hozir esa Gitlerga yaqinlashib olgan doktor Gebbels bu masalalarni juda ham yaxshi uddalar. Gitler Germaniyaning harbiy salohiyatini cheklovchi Versal shartnomasini buzadi. Ungacha uncha katta bo'lmagan Reichswehr armiyasi million kishidan ortiq bo'lgan Wehrmacht armiyasiga aylantiriladi. Shu bilan bir qatorda aviatsiya va flot kuchaytiriladi. Demilitarizatsiya qilingan Reyn hududining statusi bekor qilinadi. 1938-yilga kelib Avstriya davlati anneksiya qilinadi. Ya'ni Gitler qo'shinlari shunchaki Avstriyaga bostirib kirib, uni o'z imperiyasiga qo'shib oladi. Aynan shu yili Gitlerning ishtahasi juda ham ochilib ketadi. U endi o'ziga Chexoslovakiyani ham qo'shib olmoqchi edi. Bunga sabab qilib, Chexoslovakiyani Sudet viloyatida nemislar yashaydi degan bahona bilan butun boshli Chexoslovakiyani ham o'z imperiyasi tarkibiga qo'shib olgan. Buyuk Britaniya bosh vaziri Neville Chamberlain va Italiya dohiysi Benito Mussolini va Gitler o'rtasida uch tomonlama shartnoma imzolanib, Chexoslovakiya nemis imperiyasining tarkibiga kiradi. 1939-yil 1-sentyabrda esa Polshaga hujum qilinadi. Shu bilan 2-chi jahon urushi boshlanadi. Gitler Polshani 17 kunda egallab oladi. Polsha bilan o'zaro himoyalanish shartnomasi bo'lgan Fransiya va Angliya Germaniyaga qarshi urush ochadi. Ammo ularga qarshi harbiy harakatlarda muvaffaqiyat qozongan va qit'ani deyarli butun g'arbiy qismini bosib olgan Gitler 1941-yili o'z qo'shinlarini Sovet Ittifoqi tomon buradi. Ushbu urushning birinchi etapidagi Sovet qo'shinlarining mag'lubiyatlari Gitler qo'shinlarining Boltiq bo'yi davlatlarini, Belarusiya, Ukraina, Moldaviya va Rossiyaning bir qismini okupatsiya qilishiga sabab bo'ladi. Bosib olingan hududlarda qattiq okupatsion rejim o'rnatilib, bu rejim millionlab odamlarning hayotiga zomin bo'ladi. Ammo 1942-yilning oxiridan boshlab Gitler armiyasi mag'lubiyatga uchray boshlaydi. 1944-yili Sovet hududi okupatsiyadan ozod etiladi. Jang harakatlari Germaniya chegaralarigacha yaqinlashadi. Italiya va Fransiyaga desant tashlagan ingliz va Amerika diviziyalari sababli Gitler qo'shinlari g'arbda ham chekinishga majbur bo'ladi. Yil 20-iyul kuni Gitlerga qarshi eng mashhur suiqasdlardan biri bo'lib o'tadi. Bu fitnaga Gitler siyosatidan norozi bo'lgan bir guruh siyosatchilar va harbiylar boshchilik qilishadi. Sahnaga Klaus von Stauffenberg chiqadi. U Gitlerning bo'ri uyasi deb nomlangan qarorgohiga o'zi bilan bomba olib kelib portlatadi. Natijada bir necha kishi o'lgan bo'lsa-da, Gitler tirik qoladi. Fitnachilarning maqsadi shu yo'l bilan Gitlerni hokimiyatdan olib tashlab, urushni tugatish va AQSh va Angliya ittifoqchilari bilan o'zaro kelishuvga erishish edi. Ammo bu amalga oshmay qoladi. Fitnachilarning barchasi fosh etilib, hammasi qatl qilinadi. Führer Germaniyaning tormor etilishi yaqinlashayotganini tushunardi. U o'z hayotining so'nggi damlarini Berlindagi bunkerlardan birida o'tkaza boshlaydi. Berlinni esa bu paytga kelib Gitler Jugend vakillari bo'lgan yosh bolalar himoya qilishayotgandi. Gitler ularga ham so'nggi nafasgacha urushish kerakligini ta'kidlab, ayrimlarini mukofotlaydi. Umidsizlikka tushgan va asirga olinishdan qo'rqqan Gitler o'z umr yo'ldoshi Eva Braun bilan birga 1945-yil 30-aprel kuni o'z joniga qasd qiladi. Führerning jasadi Reichskanselleriyaning hovlisida uning yaqinlari tomonidan yondirib yuboriladi.
Sonra onun juda qattiq kuygan qoldiqlari Sovetlarning Smersh tashkiloti qo'liga o'tadi. 1946-yil fevralda Gitler va Eva Braunning tana qoldiqlari Magdeburgdagi NKVD bazalaridan birida dafn etiladi. 1970-yili shu bazaning hududi Germaniya Demokratik Respublikasiga topshirilishi kerak edi. Shu sababli Politbyuroning tasdiqiga ko'ra Gitlerning jasadi qazib olinadi, kul holatigacha krematsiya qilinadi va Elba daryosi uzra sochib yuboriladi. Shunday qilib, millionlab insonlarning kulini ko'kka sovurgan insonning ham kuli ko'kka sovurib yuboriladi. Mana do'stlar, u kim edi deb nomlangan loyihamizning navbatdagi soni ham o'z yakuniga yetdi. Albatta, kommentariylarda o'z fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin. Loyihani qo'llab-quvvatlash uchun donat qilmoqchi bo'lgan do'stlarimizga kartalar pastda yozilgan. Kanalga obuna bo'ling, like bosing va bizni kuzatishda davom eting.